qahramonlikni ko'rsatgan ayollarimiz. Xo'janim, ikkita pochkasi ham qurib qoldi-da. Shunda uyga o't ketgan. Veshi yonib ketgan. Chaylada yashasam ham mayli deb uyimizni sotdim, davolatdim. Ham ota-onam shu nogironligim sababli ajrashgan. Men hech qachon bu inson tashlab ketmayman. Men bu dunyos, u dunyoda javob berishim bor deb ko'z yosh to'kamiz o'zimizcha. Lekin ertaga esimizdan chiqib ketadi bu haqiqat-ku, to'g'rimi? Mana shunday insonlar borligi uchun ham bizni yer ko'tarib yuribdi. Men o'rnimdan turishga ijozat berasizlar. Mana shu bir-biringizga mehr ko'rsatganingiz uchun, muhabbat ko'rsatganingiz uchun hammangizga rahmat aytaman. Mana qahramon ayollar deganda siz kimni nazarda tutasiz? O'zini tarbiyalagan farzandlari bilan, o'zini xulqi bilan jamiyatga foyda keltirgan ayollar tushunaman. Menimcha erkagi bilan birgalikda tengma-teng harakat qilish kerak. Ayolmandi bir joyda o'tirmasdan oilani tortish kerak birga. Ozoda bo'lish kerak, saromjon bo'lish kerak, kerak bo'lsa ekonomni bo'lish kerak. To'g'rimi? Tatkor bo'lish kerak birinchi navbatda. Keyin o'zini shaxsiy rivojlantira biladigan, o'sa oladigan, har taraflama o'zini ishiga ega bo'lish kerak deb o'ylayman. Oilasiga sadoqatli bo'lish kerak, farzandlariga, turmush o'rtoqlariga vafodor bo'lish kerak. Ayniqsa hozirgi kunda uyim, joyim, bolam, chaqam deb chin yurakdan yashash kerak-da. Sadoqat bilan yashash kerak. Sabr qilish kerak, to'g'ri. Ayniqsa hozir sabrli bo'lish kerak. Arava birga tortilsa, menimcha oila tinch bo'ladi, mablag' yetarli bo'ladi. Farzandlar ham kelajakda qiynalmasdan katta bo'ladi deb o'ylayman. Oilasi uchun kurashgan, farzandlari uchun kurashgan ayolni his qilamiz. Biz misol uchun shunaqamiz. Ertalab kelamiz, kechqurun ketamiz. Oilamiz uchun topganimizdan olvarib. Nima bo'lgan taqdirda ham oila muqaddas hisoblanadi. Oilani mustahkam qilish uchun ayol kishi sabrli, bardoshli bo'lish kerak, sabr qilish kerak. Ayol kishini oilada gap qaytarmaslik. Men o'zim nimada boriga shukr qilib yashasa, shundagina ota-ona oila mustahkam bo'ladi. Men ayol kishi eri nima desa, o'shanga nisbatan o'shani fikriga qo'shilish kerak. Ularning fikrini birinchi o'ringa qo'yib, o'zsiz ikki to'g'ri deyish kerak ko'proq. Bilan aytganini qilish kerak, pastroq tushish kerak, ayol kishi baribir. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalo men o'rnimdan turishga ijozat berasizlar. Mana shu bir-biringizga mehr ko'rsatganingiz uchun, muhabbat ko'rsatganingiz uchun hammangizga rahmat aytaman. Alloh taolo mana shu O'zbekiston zaminida buxoriylarni, termiziylarni beshigini tepratgan xalq yashayotgan zaminda mana shu sizlarga o'xshagan qora ko'z, bir-birini asrab avaylaydigan, tashqi ko'rinishiga, sog'lomligiga, ruhiyatiga qaramasdan mehrini, pok qalbini tubidagi iliq his tuyg'ularini bera oladigan oilalar ko'payib, salomatligi yaxshi bo'lib, mana bu Fehidayoda ishlaydigan opamiz aytganlardek, to'r muchasi sog'lom bo'lib turib, arzimas sabablar bilan ajrashib ketadiganlar bu ko'rsatuvdan o'zlariga xulosa olib, xatolarni tushunib yetishlarini men Allohdan so'rab qolaman. Rahmat. Xo'p, hozir opamizni o'sha podvalda yer ostida o'sha yashagan holatlari va hatto orqamga ko'tarib bo'lsa ham yurolmay qolgan paytda dedilar va bu kishini aytayotganlarida bir narsa esimga keldi. Ayub alayhissalomga Alloh taolo bir sinov bergan. Bu sinov Alloh taolo Qur'onda ham birorta hadisda ishonchli manbalarda qanday kasallik ekani kelmagan. Odamlar ba'zilar mubolag'a qilib, tanalarga qurt tushgan edi, falon edi deyishadi, yo'q, bunaqa demaslik kerak. Allohning ulug' payg'ambariga nisbatan aniq ma'lumotga ega bo'lmasdan turib gapirmaslik kerak. Lekin sinov kelgani aniq. Shu darajada kelganki, hatto mufassirlarimiz ba'zi asarlarda aytishadi, ayollaridan boshqa hamma yaqinlari vafot etgan ekan. Farzandlari, qarindosh urug'lari, barcha yaqinlari, birgina ayollari sog' salomat qoladi va o'sha bemor bo'lganliklarga, sinovga uchraganlarga qaramasdan, kasalliklarga qaramay, ayollari hatto u kishini xuddi opamiz hozir aytayaptilar, ko'z oldimga keldi. Ayollari Ayub alayhissalomni ko'tarib yurganini ham masalan rivoyatlarda zikr qilingan va u kishining bu sabrlariga mukofot qilib Alloh taolo ahllarini ikki barobar qilib qaytarib beradi, salomatliklarini qaytaradi. Shuning uchun Ayub alayhissalomni ismlari sabr uchun namuna, ramz sifatida zikr qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadilarki, ayyuma muraatin sollat xomsaha va somat shahraha
وحفظت فرجها وأطاعت زوجها. Qarang, ayollarga bizni dinimizda jannatga kirish yo'li juda ham oson qilib qo'yilganda. Juda ham oson. 1-2 qiladigan vazifalari bor xolos. Qaysi bir musulmon mu'mina ayol 5 vaqt namozini o'qisa, Ramazon oyi ro'zasini tutsa, iffatini zinodan, haromdan saqlasa va eriga itoat qilsa, qilalaha, qiyomat kuni o'sha ayolga aytiladi. Udkhulil jannati min ayyi babin shi'ti. Jannatga xohlagan eshigingdan kiraver deyiladi. Eriga itoat qilsa bo'l, ibodatini qilyapti, namozini o'qiyapti, imkon qadar ro'zasini tutyapti, zinoga bormaydi, fahshga bormaydi, Alloh deb, Rasululloh deb erim topkaganiga qanoat qilaman deb uyda o'tiribdi farzand tarbiya qilib. Erini aytganini qilyapti. Sog'lom eriga itoat qilsa, endi mana bunday holatda bo'lsa itoat qilsa, uni ajri darajasi, unga qanday mukofot, qanday qiyomat kuni xitoblar, va'dalar bo'ladi, buni Allohning o'zi biladi. Bemor ko'rish, bizi dinimizdagi bemorni ziyoratiga buyurgan, targ'ib qilgan din jamiyat tuzumi yo'q. Hatto hadis qudsiyda keladi, bu hadisni Imom Muslim rahmatullohi alayhi rivoyat qilganlar o'z kitoblarida. Qiyomat kuni Alloh taolo ba'zi bandalardan so'rar ekan: "Ey bandam, men bemor bo'ldim, meni ko'rgani kelmading." Banda hayron bo'ladi. Axir sen olamlarni robbissan-ku, parvardigorimsan-ku. Qanday qilib seni ko'rgani boraman? Bilmadingmi? Falon bandam bemor bo'ldi. Bilmadingmi? Agar uni ziyoratiga borganingda uning huzurida meni topgan bo'larding deydi. Hadis qudsiy bu. Alloh taolo aytayapti. Bu degani kasal ko'rgani borgan odam Alloh taoloning huzuriga, Allohning ziyoratiga, Allohning ulug' mukofotiga borgan, Allohning rahmatini ichida yurgan bo'ladi. Va unga juda katta va'dalar bor. Nabiy alayhisolat vasallam qaysi bir inson musulmon kasal ko'rgani borsa, uydan kasal ko'rgani borib, bemorni ziyoratiga kirib, uni haqiga duo qilib, hol ahvol so'rab qaytib chiqib uyiga yana qaytib kelgunicha jannatning xurfasida yurgan bo'ladi deganlarida sahobalar, "Ey Allohning rasuli, jannat xurfasi nima?" deyishgan. Jannat xurfasi jannatdan daraxtlardan terib qo'yilgan mevalardir deganlar. Bir marta, ikki marta yaqinimiz kasal bo'lsa, ko'rgani borsak, shuncha maqom, shuncha mukofot. Endi bir umr bemor erini, bemor jufti halolini asrab, avaylab, uni xizmatini qilib, dorisini pul topishga harakat qilib yurganlarga qanday mukofot bo'lishini bir tasavvur qilib ko'raylik. Rahmat sizga fikrlar uchun. Aslida biz ermi xotinmi har birimiz inson zoti xom sut emgan bandamiz. Ayollar bor, erini onasiga yomonlaydi, qarindosh urug'iga yomonlaydi, lekin buni qarangki, oqibatda yana o'sha er bilan farzand ko'radi, yana yashab ketadi. Dildora opa, siz ham shu bir ayollik qilib xom sut emgan banda eringizni yomonlagan vaqtingiz bo'lganmi? Yo'q, yo'q. Hayotda yomonlamaganman. Bemor bo'lib yotgan joylar, uch oylab yotgan joylar ham bo'lgan. O'zim ko'chada chiqib, o'zim bakalishga terib bo'lsa ham, bolalarimga, xo'jayinimga oziq-ovqatini qilib berib, bolalarimga qarab yana xo'jayinimni dori-darmonini berib boqib o'tirganman. Bakalashga terib, uni pullagansiz-da? Pullab kelganman. To'g'ri. 10 kun xonavotda vanasada yotdim, mazam bo'lmasdan. Yomg'ir qor yog'di. Xotinim o'sha eshak aravani haydab, bakalashga yig'im manga dori foro bo'lib bolamni boqgan. Qizlaringizni eshitmoqchiman, marhamat. Sarvinoz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sarvinoz, yoshingiz nechida? 12 yosh. 12 yoshdasiz. Oilangiz haqida gapirib bering bizga, ota-onangiz haqida. Ular qanaqa? Sizga ota-ona qanaqa ular? Onam yaxshi inson. Dadam ham yaxshi inson. Dadam bilan oyimga farq qilaman. Oyim bilan dadamni yaxshi ko'raman. Ikkamni yaxshi ko'raman. Oyingiz dadangizga qanaqa qaraydilar? Yaxshi qaraydilar. Oyim ham dadamga mehribon. Dadam ham oyimga mehribon. Bir-birlarini qanday chaqirishadi? Dadasi deb chaqiradi. Dadasi, oyisi, ukangizni ham bering bizga eshitaylik. Ismingiz nima? Assalomu alaykum, Sarvar. Sarvar, va alaykum assalom. Yoshingiz nechida? 11 yosh. 11 yosh. Maktabga borasizmi? Ha. Maktabda ota-onalar majlisi bo'ladi-ku? Ha. O'shanda kim boradi ko'proq uydan? Otangizmi, onangizmi? Onam. Onangiz. Salomat bo'ling. Shunaqa oilalarda bildimki, uyda bir kun go'sht bo'lmasa ajralib ketadigan. Qasrlarda yashab turib ham
ajralib ketadi. Uyida nimadir kamchiligi bo'lsa, bu oilalar shunaqangi qiyinchiliklar ko'rganki, oylab bitta nom bilan yashashgan. Samandar aka, shunday kuningiz bo'lganmi sizda? Menga bo'lgan shunaqa kuni nimadan voqiqatni aytaman. Ikkita bolam kichkina edi. Chaqaloq edi, mana shu Rossiya gaz filani bozorining oldida garajda bor edi, eski garajda. O'sha buzildi, mana shu bolam bilan, mana shu ikkita bolam bilan xotinim, ayolim bilan o'sha yerda yotib, metallon, temir tesha yig'ib sotib yurganman. Ayolim yurgan, to'g'ri. 6 yoshimdan azob ko'rib kelgan bolaman, qiynagan bolaman. Mana Samandar oilasi xolisi mana chiroyli qilib harakat qildik kiyintirishga. Sizlarga rahmat. Bizani yaqinda xudo xolisi o'sha operatsiya masalalari ertaga tok shouga borishimiz kerak Zo'r TV'ga. O'sha yerda hal bo'ladi. Yo agar bo'lmasa biz boshqa xususiy nimalarga boramiz, ko'pchilik so'rayapti. Uni obязательно qilamiz. Operatsiyani o'zi ko'rdinglar, doktorlar bilan ham O'zbekistonda qiladigan bo'lsak, ko'pchilik qila olmas ekan, umuman pashtiq hech kim bo'yniga olmayapti. Chet elga olib borsa juda ham qimmat, keyin ular ham garantiya bermas ekan, keyin uni sog'ligiga ham zarar yetkazishi mumkin ekan. Beraveraman. Azgina qo'ydirib harakat qilaman sizniki nomingizga. Keling, bu xayriya narsa o'ka, sarqam. Bo'ldi, 1 minut mayli. 1 minut hozir. Bo'ldi, keling yana qilaylik. Hech bo'lmasa 50 tushsak ham, to'g'rimi? Azgina. Demak, 4 ta baloni yaxshi holatda gaz bor, pultlar qo'yilgan, zapaska balon bor. Ana u nima edi? Damkrat ham yo'q bor ekan. Bo'ladimi Samanda? Lozimsan? Zaklat beraveraylikmi? Beraveraylik. Yaxshi kunlarga meningsizmi? Yaxshi kunlarga mening. Bo'ldi. Mana shunaqa gaplar. Ikkita uy naroqda bizning uydan bittasi yerini sotaman deyotgan ekan. O'sha arzonroq qilib beraman deyotdi ekan. Shotchiklar qo'yilgan. Mana birinchi xona. Ko'rsanglar bo'ladi. Uchinchi xonani ko'rsataylik. Mana kichkina emas, bir 4ga 5 a. Mana bir xalqimizni shu bizga yordam bergan odamlarni bir duo qiling deb. Bir duo qilasiz. Birinchi bo'l xalqimga rahmat. Shuncha yordam qildi, mana uylik qildi meni. Joyli qildi, uyim yo'q edi. Mindan ming rahmat. To o'lgunimizcha ta'zim qilib yuramiz xalqimizga. Bizlarga ular qildimi, Allohim ularga bersin. Rozimisiz ayolingizdan? Roziman. Kim mana o'zbek xalqimga, Sirojjon akamga ham, sizga ham rahmat. To'ylar mana menga aytdi, hayotda san to'y qila olmaysan degan. Vaqtlandik odam. Kim? Vaqtlandik odamlar. Sen to'y qila olmaysan, o'g'lingga to'y qila olmaysan. Mana Allohga shukr, mana to'y ham qildim o'g'limga, rahmat. Mana Sirojjon akam, Jasur ma'lumotni olib keldi, va Sirojjon akam, va Umid akamlar rahmat, yordam berdi. O'zbek xalqimga rahmat. Qanot berdi, yordam berdi. Tashab qo'ymadilar. Sizlarni bilmadim. Sizlar uchun javob bera olmayman, lekin men hozir bularni eshitib o'zim noshukurdek o'zimni his qilyapman. Men noshukurman go'yoki, chunki bular ku qanaqa kunlarni ko'rishyapti, qanaqa holatda yashashyapti, lekin biz ozgina narsaga ba'zan chidamaymiz, ba'zan noshukurlik qilamiz, ba'zan isyon qilamiz. Lekin eng yomoni haqiqat shundaki, bugun ko'ramiz, bugun hayajonlanamiz, hovliqamiz, ko'z yosh to'kamiz o'zimizcha, lekin ertaga esimizdan chiqib ketadi bu haqiqat-ku, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. To'rmuchamiz sog' bo'lib turib, hammamiz bularchalik qahramonlik ko'rsatmaganmiz. Ozgina nuqsonni ko'ra bilib turib ham ularga turmushga chiqqan, ularni baxtli qilgan va o'zlari ham baxtli bo'lgan. Rahmat. Rollari bilan, o'zlari ijro etgan qahramonlari bilan yuraklardan joy egallagan ijodkor, Muhimiy teatrining yetakchi aktrisasi Maqsuda Otajonova bugun studiyamizda mehmondalar. Maqsuda opa, siz ham ko'proq mushtipar ayollarni o'ynaysiz. Doim yig'lab yurasiz ekranlarda. Bugun nima fikrdasiz? Bugun qanday xulosadasiz? Avval assalomu alaykum. Hozir men shunaqa bir holatga tushdimki, mana shunday insonlar borligi uchun ham bizni yer ko'tarib yuribdi.
Nima uchun bunaqa dedi? Biz turmichalimiz sog'. Ishlaymiz, ijod qilamiz. Xohlagan yerlarimizga boramiz, xohlagan joylarimizga, xohlagan narsamizni yeymiz. Ba'zan noshukurlik qilib qo'yamiz. Haqiqatan ham hammamizni boshimizdan o'tadi. Noshukurlik degan narsa hammamizni boshimizdan o'tarkan. Men hozir shularni ko'rib xulosa qilib turibman. Chunki ba'zan shukrni ba'zan unutib qo'yar ekanmiz. Hozir men shularni ko'rib aytib turibman. Bulardagi mehr, bularning o'rtasidagi bo'lgan bir-biriga bo'lgan suyanchiqlik, bir-biriga suyanish. Men qoyil qolyapmanki, bularni tashqi ko'rinishiga emas. Bular mana shu oilalar bir-biridagi qalbidagi, yuraklaridagi muhabbatni ko'rib yashashar ekan. Ba'zan endi biz masalan men aktrisaman. Har xil rollar o'ynaymiz. Shunaqa bir noshukur rollarni ham mana kelinlarni o'ynaganimizda, kelinlarimiz, o'g'illarimiz ijrolarida ko'rib o'tirmanda, hozir bular bilan solishtiryapmanda. Solishtirib o'tirmanda. Men ko'proq mana shunaqa shularni qisaylarda shu yoshlarimiz ko'proq ko'rsa, ajralishlar kamroq bo'lardi-da. Noshukurlar juda ko'pda, bundoq qarasak-da. Men fikrimcha-da, noshukurlar sal ko'proq. Lekin bularga Alloh bergan sabrlariga men qoyil qolyapman. Hamma narsaga sabr qilishyapti. Sabrni tagi oltin deyishadi. Sizlarni oxiringlar chiroyli bo'ladi. Sizlarni oxiringlar go'zal bo'ladi. Ilohim. Ilohim. Biz hamesha sizlarni mana shunda o'tirgan insonlar, hamesha sizlarni duo qilamiz. Nasim aka, men bu yerdagi erkaklarga savol bermoqchi edim, ya'ni ayollarni turmush o'rtoqlariga. Agarda sizga hozir ayoling uchun nima tilagan bo'larding? Shu qalbingdagi niyatingni ayt, ayoling uchun ataganingni yo'lla, tilaganingni desa, ayolingiz uchun nima tilagan bo'lardingiz? Baxt. Qalbimizda Allohdan so'radim. Inshaalloh. Samandar aka, sizchi? Men ayolim uchun jonimni beraman. Jonimni beraman ayolim uchun. Men buga bergan kasalni deyman, menga bergin deyman. Odam mana shu ko'plarni menga aytgan, mana shu birinchi tug'ganiga mana shu qizim kichkina deb chaqaloq edi. Ko'plar aytdiki, buni yuzini ko'rsatki degan. Bu tug'mami, otasiga o'xshaganmi degan. Mana shu qizimni. Otasi bashash kuygan dedi, qizi qanaqa bo'ladi dedi. Mana shu qizimni bir yosh qilib, mana shu o'zim bilan erkamga olib yurganman. Mana shu qizimni. Mana qizim degan. Mana shu qizimni. Va mana shu qizimni ko'cha olinglar, hayron bo'ladi odam, seni qizi emas deydi. Ha, u qizim opa, o'g'lim qola, o'zim chak ketgan qola. Menga mana shu hamma narsa qilib beraman. Qo'limdan kelmaydi hatto. Va hozir men uyda, va ayolimni uni qilib ber, uni qil, bola. Mana shu uyda o'tirib menga bolamga qarab tursa bo'ldi, menga o'shani katta davlat. Uyda o'tirib mana shu bolani qarab tursa bo'ldi. Pul topishi, ishlab kelishi kerak emas. Ayol uyda bolasini, erini kelib kutishini o'sha katta davlat. Qani edi bu so'zlarda biz baxtsizmiz degan oilalar eshitsa, oilalar ko'rsa. Alloh ishini qarang-da, bu bolani oldin ko'rgandim, qisqacha qilib aytdim. Bir qidirib qoldim, mana shu bola bilan bir gaplashaman deb qidirib yurdim. Shunaqangi bo'ldiki, o'zimizni ko'chani boshida bor, bitta joyda turdim. Bittasi aytib qoldi, hani bola qidirib yurgan bolangiz shu yerda turibdimda, qarasam bitta eski Zaporoj balon teshilib, mani yonim kelganda. Keyin borsam Samandar. Keyin uka seni qidirib yuruvdim, sab aka qiynalib ketdim. Juda qiynalyapman, Zaporoj ham arenda. Degan shun bilan biz ishimiz boshlandi, bitta videoga syomka qildik. Bir 3 oy ichida yangi uy, mashina bo'ldi-da, bir hammasida o'sha Alloh ishi deb bilaman. Buni siz olib berganingizni bilamiz. Internetda juda ko'pchilik biladi. Shuncha aytaman, o'zbek xalqiga, odamlarga rahmat, ming lozim odamlarga. Qo'lingizdan kelsa akajon, nimalar qilgan bo'lardingiz ayolingiz uchun? Nimalar tilagan bo'lardingiz? Xotinda gapiring, gapiring. Gapiravering, bemalol. Hozir yo'q. Xotinni yashadi. Men xotinni ko'p ko'raman.
Uzumun yaşayamın, hatınına kuramın ben. Sen hatınına uzun nasıl? Rüstem Canak'a gebereylik. Rüstem Canak'a merhamet. Hiç kaçan gözünden yaş akmasın diye ben. Tanesi umumun dert görmesin. Çünkü şu bimar bugende kub yığılagende şu cüda isimge kap gitgende. Şu bayına savalı veririz. Nemeler örtgende geniz. Şu cüda nema bu pagende. Nemen istese şunu kıverer. Allah'tan söylegenim şu hiç kaçan tanesi dert görmesin diye. Nema sonrası şunu kıver hemen de yaptılar. Opacan siz nemanı tülesiz? Siz nemanı isteysiz? Kaytif hiç kaçan kesel bulmasın. Bollarımız dadamdı biğlamasın. Dadamdı diyalizge pul kılışım giredip kucaga durmasın. Eğer hayat yana kaytadan verilgende, mi hucanımdan acıp, çarçagan paytlarım, ıngıragan paytı, yo çarçadım, dadası degen gaplarım için keçirim soraydım da. Kaytadan başımı kutap yürüydüm yana. Ben köproq bularni nimalarni kuzatib boraman. Nasim xola bilan bobojon kanalidagini. Ben bularni bir hafta oldim kuzatdim bularni. Hayotlarini to'yigacha ko'rdim. Oldingi murojaatlarini ko'rdim. Ben istardimki hozir tarmoqda har xil TikTokerlar, Vine nimalar olayotganlar bor. Davlatga hech qanaqa jamiyatga hech qanaqa foydasi yo'q narsalar. Foydasi tegmayapti. Foydasiz narsalar. O'ylardim shular ham mana shunaqa bir insonlarni topib jamiyatga mana shunaqa insonlarga foydasi tegadigan ko'rsatuvlar olib borishsa, har qanaqangi nimalarni olib chiqmasdan, mana bu yurtimizga, jamiyatimiz rivojlanishiga o'zini hissasini qo'shsa-da, uysiz yoki mana bu og'ir ahvolda yashayotgan insonlarni ko'proq targ'ib qilib olib chiqsa, chunki sizlarga murojaat qilganlarinigina sizlar bilasizlar. Lekin bunaqa insonlar juda ham ko'p-ku. Salomat bo'ling, rahmat. Chiqamiz. Rahmat, deputat Umid Hamdamov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sirojin akam bilan adashmasam shu Zo'r TV da tanish qo'yganmizni Samandar olib kelgan bo'lganlar, meni ekspert sifatida chaqirishgan. O'shanda men o'zim soham doktorman, stomatologman, meditsinadan xabarim borligi uchun men bularni yuz jarrohiga olib bordim. Ancha professorlardan maslahatlar oldik. Keyin shu bilan Sirojin akam bilan yaqin bo'lib ketganmiz. Endi men kichkina bir qisqacha aytyapman sizlarga. Keyin mana bularni ham o'sha podvalda qiynalgan oila bo'yicha ham menga savol berganlar, pochkasini operatsiya qilsa bo'ladimi bizada? Bizada ishonch bormi? Men aytganmanki, shu mana bizada, demak, o'shanga ruxsat berilgan paytlar edi, o'shanga tushib qoldilar. Hammasi bilan nima deydi? Men bir narsani amin bo'ldim-da. Mana domlamiz ham gapirib o'tdilar. Alloh hammamizga bir sinov beradi-da. Lekin shunga sabr qilib, shunga beumid, noumid shayton deyiladi. Shaytonni o'zi umidsizlikka tushsa bo'lar ekan, lekin bandasi har doim umid qilib, shukr qilib yashasa, mana natijasi. Samandarni men bilaman. Samandar o'zi quvnoq bola. Samandar o'zini harakati borligi uchun shu narsa hammasi nima deydi? Ishi oldinga qarab ketdi. Mana hozir ancha buni ishlari yomon emas. Mana bularni ham oilalarini ham kuzatdim, mana baxtlilar. Bunaqa oilalar meni hozir saylovchilarim orasida ham ko'p. Ya'ni bir xillari shunaqa endi men gapirishni istamas edim. Endi hozir bir fursatdan foydalanib aytib ketaman, noshukurlik deb aytdilar domla ham. Davlat ishida ishlamaydi-da, yordam puli so'raydi. Ya'ni boqimandalikka berilib qolganlari bor. Qo'l bilan sanoqli bo'lsa ham, lekin shuni kasb qilib olganlari bor. Endi o'sha oilalarga ham shu mana mashini ko'rib ibrat bo'lsa, men juda ham xursand bo'lardim. Biz ham qo'limizdan kelgancha mana boy opa o'zlari aytib o'tdilar. Ijtimoiy tarmoqlarda mashina narsani rivojlantirib, shuni men maqsadga muvofiq deb bilardim. Salomat bo'ling, rahmat. Ketib qolaman dedim, lekin buning kirishini ko'rib men o'zim kallalim, ko'zim qo'ymadi. Buni chiroyli kasbim biri kiydirib soqollarni olib juda chiroyli qilib qo'ygan. Men endi bir ham uchrashmagan, nimaga kelmaydi desam, aylanish uchrashuv desam, uzoqda kelolmaydi. O'zi bo'shqana yo'lda edi. Bekitishganda bo'lmasa sizdan. Mana shu nimadir orqali to'g'irlab nima qilganda, zaks qizidan ham o'tganmiz. Zakslarda ham o'tayotganda. Hamma yo'q sog'lom deb bergan. Sog'lom deb bergan. Men undan chiqqanlarga tushunmaganman-da. Beozor. Shu ko'ngli yaxshi-da, 20 yil bir qatdi. O'shaning ham yuringiz yoqtiradi. Ayya.
Çakalaklıktan, alt aylıktan mı, üç aylıktan anası taylap gitip kalan, nuhayette kıynalgan. Anası taylap gitken? Ana taylap gitken. Kıyım bir kar, sahsenden aşkıma bir kar, mama kıynal katıgan. Bir yastıka baş koydum, bunu hiç kaçan taylap mayla. İdagılar, ağayını, mine, yüzü bir kısa kese, min bu kişinin tanladım bu hayatta. Ben kızımın kıyım gülü, aytallasın, mıhabatın. Kıynalın, alın başını koysun, aydemem. Agar da sizga yana qayta hayot berilsa, yana qayta dunyoga kelish imkoningiz bo'lganida, hozirgi turmush o'rtog'ingiz bilan yashashni tanlarmidingiz? Bu hayotda yana bir bor hayotim qaytib kelsa ham bu inson tanlagan bo'lardim. Chunki ko'ngli toza, pok inson. Mana shu uy joyimiz yo'qligi uchun qiynalsak ham yashab nima qildik? Bunga sababchi bu Gulnor opam bizlarni uy joy qilib, o'zlari qiynalib, o'zlariga o'xshanchi ko'rib, bilib, o'zlarining uy joyi bor. Bular ham qiynalgan ekan deb bizlarga uy qilib beryapti. Rustam akam ikkovi, Masrojiddin akam, hammasi birgalashib. Bularga ham katta rahmat aytmoqchiman. Hech qachon kasal bo'lmasin bu kishilar ham. Men hali bu bir marta tug'ilib, qayta tirilib ana qilishman. 10 marta o'lib, 10 marta tirilsam ham ming marta rozi mana shu xo'jayinim bilan naqlishni xohladim. Bugun bizni tomosha qilayotganlar orasida ajralish ostonasida turganlar bordir ehtimol. Ikkilanib turganlar bordir. Yoki erini nuqsoni bilan, yoki ayolini kamchiligi bilan. Ularga nima degan bo'lardingiz? Sabr qilsin, Xudo xolisi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat sabr, bir-birini tushunish, yaxshi yomon kunida doim suyanchiq bo'lish. Bu hayot faqat xursandchilikdan iborat emas. Hayot bir tekisda ketmaydi doim. Hayotdan qing'ir qishiq, past balandliklari bilan ham as past balandiga chidasa hayot shirin bo'ladi. Siz sabr qilsin deyapsiz-ku. Siz mana shuncha sabr qildingiz. Kuchni qayerdan oldingiz? Qayerdan ular kuch olsin? Men sabrni as xo'janimni menga bo'lgan muhabbatidan oldim. Allohga shukr. Mana xo'jayinim mana shu holda. Allohga shukr. Xo'jayinim mana 10 marta, 100 marta qaytadan tug'ilsam ham xo'jayimni boshimga ko'tarib yuraman bu dunyoda. Ajrashish ostonasida turganlarga nima deysiz? Ajrashish ostonasiga turganlar oxiri yaxshi bo'ladi. Hayotda ajrash kerak emas. Ertaga bitta bola bo'lsa, ko'chada tashlab ketish kerak emas. Oxiri bo'ladi, oltin bo'ladi tegi. Kutsa bo'ladi hayotda. Hammasi narsaga chidash kerak. Chidamayman desangiz ko'chaga chiqib ketaversangiz bo'lmaydi. Turmushga chiqa olmayotgan shu bir kamchiligi tufayli oila qurishga tortinib, xijolat bo'lib, uyalib yurgan qizlar qancha? Ularga nima deysiz? O'zimni hayotimdan kelib chiqib, shuni iltimos qilib qolardimki, oldingi qiynalgan paytlaringdan keyingi turmushlaring balkim yorug' yorug' olamga chiqishlaringga birinchi o'ringa qadamlaring bo'ladi. So'ng keyingi qadam mana biz yaqinda farzand kutyapmiz. Xudo xohlasa. Ana shu ayollarga mingdan ming tasonalar bo'lsin deymiz. Kattadan katta rahmat bo'ladi irodasiga. Mana Ozodbek aytganday mana yigitlarimizga savol berdi. Xotiningizdan qanchalik rozisizlar deb. Bir hadisdan o'qib qolgandim men. Ayollar qanchalik besh mahal namoz o'qimasin, hajga borib kelmasin, erni norozi qilsa u jannatga kirmas ekan. Nimaga yig'layapsiz? Men yig'laganim yo'q. Men hozir kuchli hayajondaman. Men faqat shuni aytmoqchimanki, bir tug'ilgan kun qilsangiz qancha tashvish. Bu endi meni ko'ruvchilarga mendan tushunmaslik uchun aytmoqchiman. Albatta, bu to'y juda azob bilan men bitta o'zim qilaman, oilam bilan birga. Lekin ular baxtli bo'lishini ko'rsam, haqiqiy baxt nimaligini his qilaman faqat. Men juda xursandman.
Men hozir Nasim aka, Sirojiddin akaga o'xshagan, mana shunday qiynalgan insonlarga yordam beradiganlarga bitta xush xabar va mana bu qahramonlarimiz uchun va'da qilingan bitta xush xabarni aytmoqchiman. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilar: "Inna Alloha fi aunil abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi." Modomiki banda o'zining dindosh birodarining yordamiga shoshar ekan, Alloh taolo yordam berayotgan bandalarga o'zi yordam beradi. Alloh taolo Nasim akani barcha muammolarini o'zi hal qilib beradi. Sirojiddin akani barcha muammolarini va bu kishiga o'xshagan insonparvar kishilarni, bloger bo'lsin, boshqa kasb egasi bo'lsin, yordam beradi. Boshqa hadisda payg'ambar alayhisalom kimda kim bir mu'min musulmon birodarini yordamini, hojatini chiqarish uchun kun bo'yi birga yursa, prezidentga shikoyatini yetkazish kerakmi, hokimiyatga yetkazish kerakmi, sudda ishini hal qilib berish kerakmi, uy qurib berish kerakmi, farqi yo'q. Yordam berish uchun, hojatini ravo qilish uchun, uysizlikdan qutqarish, ochlikdan qutqarish uchun yonida bir kun yursa, mening mana bu masjidimda, deb Masjidun Nabaviyni aytyaptilar azizlar. Madinadagi Masjidun Nabaviy, u yerda o'qilgan bir rakat namoz boshqa joyda o'qilgan 1000 rakat namozdan afzal, savob. Shu masjidimda bir yil e'tikof o'tirgandan afzal ish bo'ladi, deyapti. E'tikof Ramazonda eng ko'p savob beriladigan oyda qilinadigan amal. Endi bir yillik 365 kunlik e'tikofni savobiga yetib bo'lmaydi. Bu demak Nasim aka, Sirojiddin akalarga aytilgan xush xabar edi. Inshaalloh va'daga muvofiq Alloh taolo sizlarga yordam beradi. Va Bobojon akaga albatta u birinchi o'rinda inshaalloh oldingi safda turadilar. Endi mana bu qahramonlarimizga kelsak, bir ayol bor edi. U kishida haligi tutqanoq kasali bor edi. Bir kuni payg'ambar alayhisalom oldiga kelib, "Ey Allohning rasuli, menda shunaqa kasalim bor. Allohga duo qiling, menga shifo bersin" deb iltimos qildi. Payg'ambar alayhisalom olamlarga rahmat payg'ambar. Ummatlarning g'amini yeb, shu ayol ham sog'lom bo'lib ketsin, yaxshi bo'lsin deb duo qilsalar bo'lardi. Yo'q, unday qilmadilar. Yana ham ko'proq rahmatlarini izhor qilmoqchi bo'ldilar. "Ey ojiza, ey Allohning cho'risi, xohlasang Allohga duo qilaman, hoziroq tuzalasan. Xohlasang shu kasalligingga sabr qilsang, albatta jannatga kirasan" dedilar. Hozir bu yerda turgan barcha azizlarimiz, opamiz, Samandar, mana bu akamiz va mana bu buyraklari qurib hozir alhamdulillah yaxshi holatga o'tdilar va Bobojon akamiz o'zlari agar shu holatlarga sabr qilib rozi bo'lib yashayotgan ekanlar, buni qayta-qayta izhor qilishdi va jufti halollar ham birga yana mabodo yashasak, shularni tanlagan bo'lardik deyishyapti. Inshaalloh o'sha hadisdagi va'daga muvofiq bu bemorlikka qilingan sabrga mukofot faqat jannat bo'ladi. Salomat bo'ling. Bir tarix esimga tushdi, yaqin tarix. Sirojiddin Odilov aynan blogerlikni boshlash arafasida uchrashib qolganimizda, gaplashib qolganimizda shu blogerlik qilmoqchiman deganlarida men aytgandim, men bu ishni qila olmayman deb. Nima uchun unaqa degandim? Men jurnalistman, men blogger emasman degan nuqtai nazar bo'lganligi uchun aytgandim. Aka, men rostdan ham qila olmasa ekanman. Men men rostdan ham bugun ular qilayotgan yaxshiligini qila olmasligim mumkin. Siz qilayotgan, siz bajarayotgan ishlar mukofotsiz qolmasin ilohim. Bu ko'rsatuvni qilishdan maqsadimiz eriga tik boqib, sen eplonmayapsan, sen qila olmayapsan, sen olib kela olmayapsan, men ajrashaman degan insonlar diqqat bilan ko'rishsin, o'zlariga izoh olishsin va ko'zlarini ochishsin. Hozir bu ukamiz vaytdan beri men turtib kelyapti, ashil aytaman deb. Bir og'iz ashil aytib bersin-da. Marhamat. Undan oldin men bir narsani aytdim. Ashil aytishdan oldin bir narsani aytmoqchi edim. Bularga katta yordam bergan, hozir kela olmadi bloger do'stimiz Anvarjon Oxunovga rahmat aytmoqchiman. Mashhurlarga juda katta yordam berib, o'zini komandasi bilan ketdi. U odamlar, yuzlab odamlar, biz birini qilsak 10 ini qiladigan bolalar bor-da. Hozir bu yoqqa kelish olmadi, o'sha Anvarjon Oxunovga ham shu katta minnatdorlik, minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Siz qo'shiq aytasizmi? Oldin ham aytganmisiz? Ha, men artist bo'lamanmi? Ha, artistmiz. Ha, endi artist bo'lasiz, ha? Kimga o'xshagan artist bo'lmoqchisiz? Bir ko'rdingizda ba'zi asrangan bolalar, "Ey, oloq boshing to'yinga qaynama. Sevgilingga qaynama. Muhabbatingga qaynama. Sevgilingga qaynama. Joningga qaynama. Ey, tavva bir ko'rishda aytaman. Qiyinligini qiynama, muhabbatingni qiynama, sevgilingga yashar, tuyg'ingga qiynama yashar,
yigitni boshig'ini qiynaman, singiliga qiynaman, Jashar qiynaman, Mahabbatga qiynaman, Yashar. Yana bir bora rahmat. Diqqatingiz uchun, e'tiboringiz uchun rahmat. Borligingiz uchun rahmat. Biz navbatdagi qo'shiqni o'zimizning nomimizdan va shu yerga jam bo'lgan erkaklarning nomidan ularni ayolsan.